Ahamiyat qilganmisiz? Erkak kishida muammolar kelib, hammasi to'lib ketganda nima deydi? Mayli, bu ham o'tib ketadi. Bir gap bo'lar deydi, to'g'rimi? Bechora nima desin? Uyga kiray desa halovat yo'q. Halovat bo'lsa ham ayoliga dardini aytolmaydi. Chunki ayolli yonida ayoldan kuchli bo'lgan erkak kishi kerak. Ayoldan zaif yoki ayol bilan barobar уровень dagi erkak kerak emas. To'g'rimi? Hamma narsa to'lib ketgan bir pallada erkak kishi alhamdulillah, bu ham o'tar deydi. To'g'ri? Зато oilam bor, tinch bu deydi, oilasi tinch bo'lsa. Mana shunaqa erkaklarga aytardim-da, albatta o'tadi bu ham. Bundan oldingisi ham o'tdi-yu. To'g'rimi? Bu ham o'tadi.